Kelgusi 2 yil davomida Qozog'istonda yalpi ichki mahsulot 5% o'sib boradi. Yevrosiyo taraqqiyot banki respublika uchun 2021-2022 yillarga oid prognozlarini e'lon qildi. Tashkilot analitiklari fikricha, jahonda COVID-19 tarqalishi tufayli yuzaga kelgan vaziyat tadbirkorlik faolligini va xalqaro savdo hajmini qisqartirdi. Bundan jabrlanganlar qatorida mamlakatimiz iqtisodiyoti ham bor. Uning ko'rsatkichlari yilning 1-yarmida 1.8% ga pasaydi. Lekin davlatning inqirozga qarshi ko'rsatgan yordami pandemiyaning salbiy ta'sirini kamaytirishga xizmat qildi. Mamlakatlar tahlili markazi a'zosi Aygul Berdug'ulova fikricha, kelajakda karantin cheklovlari yumshatilishi, samarali davlat yordami chora-tadbirlari, shuningdek, rag'batlantiruvchi monetar va fiskal siyosat Qozog'istonda iqtisodiy faollik jadallashuviga olib keladi. Kelgusi yildan yalpi ichki mahsulotning o'sish dinamikasi yaxshilanadi va respublika bo'hrongacha bo'lgan davrdagi darajaga erishadi, deb hisoblaydi bank mutaxassislari. Власти республики задействовали широкий пакет мер государственной поддержки. Объем этой поддержки очень высокий. Республика рахбарияти кейн көлемли давлет көмеги чараларыны ишке кошты. Бу ярдам хажми жуда кетті. Дастапки хисобларга көра, ялпи ички маҳсулотнинг 8-9%га тенг. Бу эса мураккаб аҳволда қолган иқтисодиётга фойда келтириши аниқ. Шундай шароитда биз 2020 йил якунларига көра, мамлакат ялпи ички маҳсулоти 2.5%га пасайишини кутияпмиз. Келгуси 2 йилда эса салбий таъсирлар камайиши, пандемия эффекти сўниши кутилмоқда. Бу рағбатлантируvchi ijtimoiy siyosat, tashqi kredit siyosati bilan uyg'unlikda iqtisodiy faollikning bir necha marta ortishiga olib kelishi tayin. Эффект пандемии, что в сочетании с стимулирующей фискальной политикой, в сочетании с стимулирующей денежно-кредитной политикой сформирует условия для восстановительного роста экономики с низкой базой.